Assalomu alaykum, aziz gulshoydalar. Bizda yangi поступление, yangi gullarimiz, tovarlarimiz kelgan. Mana Dieffenbachia Mars sortlari, yer gullarimiz ham bor. Tourmaline Gold kelgan, aglanemani juda chiroyli sorti, yangi chiqqan. Green Light sortimiz kelgan, passifloralar kelgan. Royal Lizalar keldi, mana limon mintlar, Silver Baylar, aglanemaniki manaqa oti esimdan chiqib qoldi. Mana shu sortimizdan ham keldi. Trikolorlar, Pink Panama, mana Cadium Red, buni uch xil sortidan kelgan, Kriti ham bor. Bunaqa Jungle Baby degani ham bor. Bu Cadmium Red eni enli bo'ladigan sorti. Global Green kelgan. Xo'p, keyin bitta Dieffenbachiamiz bor, kattagina. Keyin mana bitta Epipremnum Marble Planetlar kelgan. Har xil sort sanseveriyalarimiz bor, har xil sort gullarimiz bor. Bemalol Telegramga kirib ko'rishinglar mumkin. Hammasini hozir narxlari bilan Telegramda holatini hammasini tashlaganmiz. Bemalol maza qilib olishlari mumkin. Mana shu Dieffenbachialarimiz 240 mingdan, ichida куст ko'pgina, bo'ylari katta-katta. Puliga ming baravar arziydi, Xitoydagiga o'xshab tezda o'lib ketmaydi. Bemalol olib parvarishlasalar ham bo'ladi. Farg'onadan biz bemalol доставка xizmati mavjud, доставка qilib beramiz hamma joyga. To'lov Click Payme orqali plastik kartaga oldindan to'laysiz и biz, xudo xohlasa, pochta vaqti kunimiz chiqarib beramiz. Bemalol olsalaring bo'laveradi. Har 15 kunda yangi, faqat Gollandiya guli sotamiz. Xitoy guli faqatgina ayrim holatlarda, misol, shunaqa yer gullaridan sotishimiz mumkin, lekin boshqa gul olib kelmaymiz. Faqat Gollandiyani mana shunaqa xonaki gullarini sotamiz. Bemalol olib, pulingizga achinmasdan maza qilib parvarishlайsiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.